Uyqing kelmayaptimi? Shu kunlarda uxlay olmayapman. Miyang alg'ov-dalg'ov bo'lib ketdimi? O'zingchi, nega uxlamading? Matrasga o'rgana olmadim. Mendan boshqasi bunaqa demadimi? Do'stlaringdan biri mana buni qoldiribdi. Qachon qarama, shoshilib yurishadi. Aytgancha, Marbelladagi kvartira uchun yangi paltalar olgandim. Ko'rishga mushtoqman. Qachon uchib ketasan? Bir necha kun qolsam ekan degandim. U men bilan uchrashmoqchi. Londondagi ofisiga kelishimni so'ragandi. Xo'sh, nima deysan? Shaxsiy advokatim nega firmamda emasligi g'alati. Nega taklifimizni qabul qilmading? Seni o'zimga xo'jayin deb bilmayman.